Biz 25 yil oldin aynan shunaqa klubda futbol o'ynashgan. Biz shunaqa klubda 5 kishi перекладина ni so'qiymiz, so'qa olmagan shartdan chiqib turadi. Давай bo'la qani. Yana bitta sharti bor. Bu shartni tepayotganda mana mana bunaqangi ko'cha bolalarini shapkasini kiyib tepadi. Ketdi. Turamiz. Hozir Pele vaqtdagi Jingoni ko'rsataman hozir. Ketdi. Bu asarni ko'rish qanaqa? Futbol qiroli Pele aytgan ekan. 3 karra jahon chempioniman. Azizgina oldi. Hozir bittada bitta xabar bitta. Lekin shu paytgacha hali bitta bitta bo'lmagan. Jahon, ana ana Muhammad Jahonni tepishi. Ana hozir shapkani kuchini ko'rsataman. Voy oy oy. Sardor ertatalab. Qora Pele, qora Pele. Bitta shoir aytgan ekan. Dam bu, dam bu, ishtangani poylama deb. Tamam. Qani? Ramos nimasinlar? Ramos! Turnirimizda xullas shapkani beramiz Sardorga g'olib. Qani kimlaring? Kiygizamiz, kiygizamiz. O'sha kamera. Rasman Sardor turnirimiz g'olibi. Oxirgi otamiz. O'ramiz. To'g'ri.